Sudden Wealth Syndrome. Hamiga assalomu alaykum do'stlar. Sudden Wealth Syndrome ingliz tilidan tarjima qiladigan bo'lsak, tezda boyib ketish sindromi hisoblanadi. Bu butun dunyoda tarqalgan sindrom, ammo bu sindromga chalingan insonlarning ko'pchiligi ularga kamgina mablag' berilganda ham uni nimaga sarflashni bilishmaydi. Keling, bugun xorazmlik yurtdoshlarimizdan ularga bor yo'g'i 1 million berilganda ular uni nimaga sarflashlarini so'rab ko'ramiz. Qani ketdik. Mana biz ko'chaga ham chiqdik. Hozir yurtdoshlarimizdan birin-ketin savolni berib so'rashni boshlaymiz. Ketdik. Assalomu alaykum qizlar. Yoshingizlar? Salom. Noila sizniki? Sohiba. Xo'p, Noila, Sohiba, bizda bitta savol bor. Sotsialni savol. Agar hozir qo'lingizda 1 million bo'lsa, uni nimaga sarflaysiz? Hech nimaga sarflamayman yo'q. Unda nima qilasiz uni? Yo'q, shunda olib qo'yaman yonimda. Bo'ldi. Sizni qo'lingizda 1 million bo'lsa, uni nimaga sarflaysiz? Kitob olsa. Kitob olishga. Aynan qanday kitoblarni olardingiz? Badiiy kitob. Badiiy kitoblarni. Dalish ketdik. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib bersangiz. Quyozov Izzat. Bizda bitta savol bor edi, bu sotsialni savol. Agar hozir qo'lingizda 1 million bo'lsa, uni nimaga sarflardingiz? Kichkinagina bo'lsa ham, oddiygina bo'lsa ham biznes. O'zingiz foydalariga u ochkimi yoki bo'lmasa kosatlarmi, boshqa shunga o'xshash kichkiroq biznes. 1 milliondan qurish mumkin bunday biznesni, to'g'rimi? Menimcha mumkin. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib yuboring. Bo'ladi, Samandar. Samandarbek, bizda savol bor. Savolni eshitdingiz, yana bir marta takrorlayman. Hozir qo'lingizda 1 million bo'lsa, uni nimaga sarflagan bo'lardingiz? Xayriya qilardim. Xayriya qilardingiz, juda ham yaxshi. Aynan nimaga xayriya qilarding? Qabriston bo'lishi mumkin, yoki bog'lar bog'chasi, shunday. Juda ham yaxshi. Javobingiz uchun rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Biz sotsialni savol so'rayapmiz insonlardan. Bizda hozir bitta savol beramiz. O'zingizni, ismingizni aytib yuborsangiz. Assalomu alaykum. Shayda. Shaydoxon, ismingiz juda ham chiroyli ekan. Xo'p, agar hozir qo'lingizda 1 million bo'lsa, uni nimaga sarflardingiz? Onamga biror sovg'a olib bergan bo'lardim. 1 millioning barchasiga onangizga sovg'a olarmidingiz yo ozroqini dadangizga ham ajratarmidingiz? Onamga olardim. Onangizga olardim. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib yuborsangiz, eng avvalo. Jumaniyat Zohirova. Hilolaxon. Hilolaxon, tanishganimdan xursandman. Xo'p, tasavvur qiling, qo'lingizda 1 million so'm pul bor. Uni birinchi bo'lib nimaga sarflardingiz? Bilmayman, lekin biznes bilan shug'ullanardim. 1 milliondan qanday biznes boshlash mumkin deb o'ylaysiz? Savdo-sotiq. Savdo. Aynan nimani savdo-sotiq bilan shug'ullanardingiz? Faberlikmi, Orflame'mi? Faberlik, Orflame. Xorazmda, umuman O'zbekistonda juda ham mashhur brendlar, buni hamma taniydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib yuborsangiz. Ro'zmesov Davron. Hozir qo'lingizda 1 million so'm bo'lsa, uni birinchi bo'lib nimaga sarflagan bo'lardingiz? Produkt uchun. Xarajatni qo'shib beraman. Xarajat uchun. Savdogarlar qo'shib boring. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zingizni tanishtirib yuborsangiz. Azizbek xonim. Azizbek. Necha yoshsiz, Azizbek? 15. 15 yoshsiz. Yaxshi, Azizbek, bitta savol bor. Agar qo'lingizda hozir 1 million bo'lganda, uni birinchi bo'lib nimaga sarflagan bo'lardingiz? Hech narsa. Hech narsaga. O'ylab ko'ring. Hech narsa. Hech narsaga. Faqat olib qo'yarmidingiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uzr, sizni biroz bezovta qildik. Bu sotsialni eksperiment. Hammadan savol beryapmiz. Sizni javobingiz biz uchun juda ham qiziq. Xo'p. Agar hozir qo'lingizda 1 million so'm bo'lganda, uni nimaga sarflagan bo'lardingiz? Bozorda ko'rdim, bitta qariya o'tirgan ekan, kichkina bunday qanaqadir siqilib turibdi-da. И видно, что hech kim yordam bermayapti. Hech narsa deb qo'liga ko'tarib olmagan, hech qanaqa nima. Shunga bergan bo'lardim. Hamma summani o'sha qariyaga bergan bo'lardingiz, to'g'rimi? Men ham hamma summani, katta rahmim keldi shunga juda ham. Juda ham yaxshi. Ishlaringizga omad tilaymiz. Sog' bo'ling, javobingiz uchun rahmat. Bu Data o'quv markazi. Biz hozir 1 millionni bizning xalqimiz nimaga sarflashini bilmoqchimiz. Rahmat, sog' bo'ling. Mana do'stlar, bugun yurtdoshlarimiz agar qo'llarida 1 million so'm bo'lsa, uni nimaga sarflashlarini bilib oldik. Ko'pchiligi xayriya uchun, ko'pchiligi o'qish uchun, yoki ko'pchiligi hech narsaga yoki biznesga sarflashlarini aytishdi. Bizda ham siz uchun ajoyib bir variant bor. Agar siz Data o'quv markaziga kelsangiz va video montaj kursida o'qiydigan bo'lsangiz, sizning daromadingiz kamida 2 milliondan va yuqori 10-15 milliongacha bo'lishi mumkin. Biz sizni kurslarimizda kutamiz. Agar sizga mana bu sotsial eksperiment yoqqan bo'lsa, yana qanday savollar berishimizni xohlaysiz? Kommentariyada yozib qoldiring, javobingizni biz kutamiz.